Assalomu alaykum. 8 mart bayram bilan onajonlarimizni, opa singillarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Aytiladigan qo'shig'imiz sizlar uchun. Bir umrga afsuslanib o'tmaylik do'stlar. Fursat yaqin, xotirjam kutmaylik do'stlar. Bir shirin so'zimiz tarix tutmaylik do'stlar. Onajonlar bayrami 8 mart. Opa jonlarimizni tabriklab qo'yaylik. Singil jonlarimizni tabriklab qo'yaylik. Ayollar bayrami bugun 8 mart. Chiroyli kunlardan shirin so'z.